Assalomu alaykum, qadr baland qadrdonlarimiz, YouTube ahli, charchamadingizlarmi? Nexia 2 mashinamiz, краска si toza, yana o'zlari tekshirtirib ko'rib olasizlar. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, balonlari yaxshi. Oldilari ham yaxshi turibdi. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, o'zlaringiz ko'rib, haydab ko'rib, tekshirtirib olasizlar. Выкуп kalar bor, 10 million bilan выкуп ga chiqadi. Variant выкуп kalar bor, akalar. Mana ichki saloni. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqingizlar. Ichki salonlari. Hamma sharoitlari yaxshi, moshincha yaxshi taxlangan. Chang bosyapti, hali yuvgan yo'qmiz, hozir olib keluvdik. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqingizlar. 10 million bilan Qashqadaryo viloyati Qarshi shaharga beraveriladi. Xullas kalom, kimgadir qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqingizlar. Obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Obuna bo'lib qo'ysangizlar, yangiliklarni ko'rib turasizlar. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, obuna bo'lmasangizlar ham hech kimdan ani xafa emasmiz. O'zlaringizni ehtiyot qilingizlar, qayerda bo'lsa ham ehtiyot bo'lingizlar, layk bosib qo'yingizlar. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Mashinalar ko'p, выбор lar ko'p. Boshqa mashinalar ham bor. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqsangizlar, boshqa mashinalar ham ko'p, akalar, ukalar, bemalol aloqaga chiqsangizlar, mashinalar bor. Bu tomonlarda ham gaplashamiz.